ichki meni bilan birlashganda o'shanda ular ongli ravishda tushunishadi, что ular xavotirda. Nima uchun inson aslida maqsad yozishni xohlaydi? Chunki ichki menini his qilmasligi uchun diqqat fikri faqat maqsadda bo'lishi uchun. O'sha maqsadi bilan chalg'aydida, bo'sh qolganida xavotiriga tushib ketadi. Ya'ni bu deganiki, inson qachon maqsad yozadi va вообще qachon u shunda ko'radi, "Vau, maqsad yozaman" deydi. Qachonki u juda ham kuchli minusda bo'lganida. Ya'ni minus degani inson ichki holati juda ham minus. Va shuning uchun u inson ko'proq plyusga chiqishni, ya'ni pozitiv narsalarga ko'proq diqqatini qaratishga harakat qiladi. Inson agar ichki menini topsa, u pozitivga ham minusga ham tushib ketmaydi. Ya'ni u neytral holatda bo'ladi. Lekin bizda unaqa emas. Biz уже автоматически, когда insonlarga "Davay, maqsad yozamiz, kelinglar" deganimizda, o'sha insonlar resursi yo'q, energiyasi yo'q, xavotirga ketib yotibdi energiyasida "Man boraman, man" deganda o'sha payt inson tushunishi kerakki, что bu inson полный minusda.